Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. 2022-yil 12-may Moskva vaqti bilan ayni damda soat millari 17:16 ni ko'rsatib o'tmoqda. Hozir biz sizlar bilan Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natmalarini ko'rib chiqamiz. Dastlab Salampa ilovasi yordamida ko'ramiz. Bugungi narxlar juda ham qulay bo'ldi. Menimcha Rossiyadan O'zbekistonga valyuta jo'natish vaqti keldi aziz do'stlar. 100 dollarlik miqdorni kiritamiz va hisoblaymiz. Salampa ilovasi yordamida 100 dollar jo'natsak 6585 rubl yechib olinadi. Ana endi Zolotoy koron ilovasida ko'rib chiqamiz. Zolotoy koron ilovasida 100 dollar summani kiritamiz va hisoblaymiz. Zolotoy koron ilovasida 100 dollar jo'natadigan bo'lsak 6655 rubl yechib olmoqda. Ana endi farqlar nisbatini solishtiramiz. Ekraningizning chap tarafida Salampa ilovasi 6585 rubl, o'ng tarafda esa Zolotoy koron ilovasi 6655 rubl. Bundan ko'rinadiki, biz uchun eng qulayi bu Salampa ilovasi. Endi esa rubl jo'natmasini ko'rib chiqamiz aziz do'stlar. Zolotoy koron ilovasi yordamida rubl jo'natmasini amalga oshiramiz. 166667 rubl ekan, so'm ekan. Mana aziz do'stlar, 166667 so'mni tashkil etdi. Ana endi Salampa ilovasi yordamida ushbu summani kiritib ko'ramiz. Salampa ilovasi yordamida rubl jo'natadigan bo'lsak, 1000 rublimiz 160380 so'm bo'lib bormoqda. Bundan ko'rinadiki, biz uchun hozirda eng qulayi bu Zolotoy koron ilovasi. Sberbank ilovasi yordamida ham ko'rib chiqamiz. Sberbank ilovasi yordamida agarda biz 1000 rubl jo'natadigan bo'lsak, bizdan 1030 rubl yechib oladi. Sberbank ilovasi yordamida 1000 rubl jo'natganimizda 1030 rubl yechib oladi hamda 160120 so'm bo'lib bormoqda. Bundan ko'rinadiki, biz uchun hozirgi vaqtda eng qulayi bu Zolotoy koron ilovasi bo'lib turibdi. Albatta, bu so'm jo'natish uchun, rubl jo'natish uchun. Dollar jo'natishda esa Salampa ilovasi. Kanalimizni kuzatib boring aziz do'stlar, biz faqatgina aniq faktlar asosida video tayyorlab boramiz. Iltimos, izoh yozayotganda birozgina e'tiborli bo'lishingizni so'rab qolamiz. Sababi biz berayotgan ma'lumotlar siz ko'rgan vaqtda o'zgargan bo'lishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'ling.